Do'konimizdagi bo'lib ishlarni qisqacha обзор etamiz. Yana bizlar ham, masalan, shu narsalarni boshqatdan, o'zi aristorlarimiz boshqa yerda turadi. Bularni o'zgartirib turibmiz joylarini. Ko'p arzon, yaxshi baholarda beramiz. Bemalol murojaat etsangizlar. Aristorlarni yana Zifler bilan Rus deganni qo'shacakmiz. Shunga no maslahat berasiz, o'zi olib ishlatib ko'rganlar bormi? Zifler bilan Rus degan bizlarga kompaniya o'zlari chiqib taklif etib turibdi ishlashni. Ozgina maslahat bersangizlar, shu narsani xudo xohlasa yanvarni bir 5-kunlarni, 5-yanvarlardan o'zi ish olib boramiz. Qo'shacakmiz. Fikrlaringizni izohlarda qoldirsangizlar, biza assortimentni kengaytiracakmiz. Ishlatib ko'rganlar bormi o'zi Ziflerni yoki Rus?